Ertalab uyg'ondingiz. Ha? Uyda bilasizki, ayangiz bor, dadangiz bor. Men savol sizlarga. Eshikni taqillatdingizda hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Eshikni ochdingiz. Hech kim yo'q. Eshikni ochdingiz. Uyga kirdingiz. Chaqiryapsiz ularni. Aya, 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 qadasizlar, aya, qadasizlar. Hech kim chiqmayapti. Qaydasizlar? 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 Ovozinglarni eshitmayapman, dadajon, ayajon, qayerdasiz? Ayajon, qayerdasiz? Oshxonaga kirasiz, mehmonxonaga kirasiz. Har joydan istayapsiz, ular topolmayapsiz. Har joydan istayapsiz, ular topolmayapsiz. Har joydan istayapsiz. Onangizni qo'llarini ushlab, ozgina qarab o'tiring. Mana shunday kaftidan ushlab olingda qarab o'tiring. Qarab o'tirsangiz, bir joylari timdalangan, bir joylari ozgina kesilgan, yana bir joyda ozgina yarasi bor. Bu yana qaydan keldi? Bu yana qaydan keldi? Endi siz tasavvur qiling, shu qo'lni ozgina yarani ozgina bo'lsa ham sovita olasizmi, malham bo'la olasizmi? Bu malham. Onangizni tanasidagi, qo'lidagi biror bir kesilgan joyda malhami dori bilan bo'lmaydi, shuni esdan chiqarmang. Shu narsaga malham bo'lishni istasangiz, onangizni o'sha kesilgan joydan o'pasizda peshonangizga surkab, mahkam qo'lini ushlab, men sizni yaxshi ko'raman deysiz bilan bo'ladi. Yaxshi ko'raman deysiz bilan bo'ladi. Dadalaringizni hech bir ko'rganmisiz? Oyog'i anaqa bo'lib qoladi, nima qattiq bo'lib qoladi, ko'rganmisizlar? Hali qattiq bo'lib qoladi, chimchalog'ida, tomonida bo'lib qoladi, orqasida. Bilasizlarmi, ko'rganmisizlar? Aqlli bola, aqlli farzand tezda suvlarni tayyorlaydi, issiq suvlarni tayyorlab, qo'llariga suvlarni quyib, u o'g'il bola bo'lsa ham, qiz bola bo'lsa ham suvlarni tayyorlab, hali dadasini nima qiladi? Keling dada, qo'llaringizni yuvib oling. Dada, qo'llaringizni yuvib oling. Dada, ey bolajonlar, savol. Qachon oxirgi marta dadangizni oyog'ini yuvib qo'ydingiz? Dadangizni oyog'ini yuvib qo'ydingiz. Sizni chaqaloqlik paytingizda axlatingizni tozalab, oq yuvib, oq taragan onangizni, otangizni oyog'idan nahot uyalsiz. Nahot jirkansiz. Nahot jirkansiz. Agar uyalmayotgan bo'lsangiz, nima uchun bir marta bo'lsa ham shu narsani amalga oshirib ko'rishga harakatda bo'lgan? Gap nimada, nimaga qilmadim emas. Gap endi qilaman degan bilan yakunlanadi. Ishoning, agar qish kunida ayoz sovuqda kelayotgan bo'lsa, oldiga borib ayajon sizni oldida turay desa, onangizchi borib uyga kirib ketib qoladi. Shamollaysiz. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz o'ylaydi. Shunda ham siz. Qarang, qanday insonlar, qanday ota-onalarimiz bor.